Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shkebir avtosavdodan obunachilari. Bugun 7 dekabr 2023 yil Qo'shkebir avtosavdodan Nexia 3 mashinamiz sotildi. 2020 yilda ishlab chiqarilgan, 60 ming yurgan, hamma narsasi bor, metan, ishga tayyor mashinamiz. Bahosi 128 million so'm pul bo'ldi. Qo'shkebir Toshkentga ketdi. Shuning yerimiz bor. Kanagash. Yaxshi kunlar to'ylarimiz nasib etsin, doim. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Ne maşınımız? Tine şamağı tutsun. Ver zaprak. Yeter mi zaten?